Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizler bilan navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Avvalgi darslarimizda yalang'och qo'llar va mashq sharchalari bilan topshiriqlar berilgan edi. Bugungi darsimiz ham mashq sharchalari darsimizning bevosita davomi hisoblanadi. O'tgan darslarimizda mashq sharchalari bilan sizlar bilan egzersiz mashqlarini o'tgan edik. Bugun ham xuddi o'sha egzersiz mashqlarini bevosita davomi sifatida mash sharchalari bilan guruhli mash harakatlarini qilishimiz kerak bo'ladi. Albatta, guruhli deganimda hozir har bitta talabamiz uyda yolg'iz, yakka holatda harakatlarni topib ishlab keladilar va talabalar barcha yig'ilgan paytda umumiy qilib bitta mashqini ishlashimiz kerak bo'ladi. Shunday ekan, hozir sizlarga tushuncha bo'lish uchun men hozirroq harakatlarni ko'rsatib beraman, albatta sizlarda tushuncha hosil bo'lishi uchun va o'zlaringiz undan so'ng uyda yolg'iz ishlashga harakat qilib ko'rasiz. Mashqlari qanaqa? Mashqlari bu harbiylarimiz hayotidan olinadi. Ko'proq mana yigitlarimizga, ya'ni harbiy xizmatga bo'lgan yigitlarimizga juda ham tanish, sababiki harbiylarimiz o'sha safda turish, yurishi, ularni safdan ajrab chiqishlari shunga o'xshash harakatlar bo'ladi. Mash musiqasini internet orqali ham topishingiz mumkin bo'ladi. Qanday bo'lishi mumkin? Men hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Mash sharchalarida uyda individual yolg'iz yakka holda ishlab topasiz, o'ylab topasiz va undan keyin umumlashtiramiz. Misol uchun, mana ikkita qo'lga mash sharchasi kiyilgan deylik. Mana bu ko'rsatkich barmoqlarimizga sharchalar kiyilgan. Bu qanday bo'lishi mumkin? Mana xuddi tasavvur qiling, ikkita nimamiz yonma-yon turishibdi. Xo'p. 1 2 1 2 1 2 bir-biriga qaradi. 1 2 1 2 1 2 va bir qatorga keldi. Va hammasi bitta sanoq bilan to'g'riga qaradi. Va shu holatda ketdi. 1 2 1 2 1 bu oldinga yuradi. Oldinga yuradi va bittasi deylik chapga ikkinchisi kelib, o'nga ketdi. Endi bu holatimiz agar bizda 8 yoki 10 ta talabalarimiz bilan bajarganimizda bu juda ham hali bir xil, ya'ni sinxron bo'lib juda ham chiroyli ko'rinadi. O'ylaymanki, talabalarimizda bu mashq haqida ozgincha tushuncha hosil bo'lgan. Shunday ekan, qolaversa bu mashqimizda mash musiqasi bilan birga ishlaganimizda talabalarimizni musiqani eshitishlari va uni eshitish bilan birgalikda qo'lga harakatga, ya'ni ritm deymiz, tushirishlari kerak bo'ladi. Shunday ekan, mash musiqasini olib ishlagan paytingizda sizdagi o'sha bizda birinchi kursda, birinchi yarmiklarda o'tganmiz. Tasavvur va fantaziya degan narsa bor. Xuddi shunday tasavvur qilasiz. Ko'pchilik talabalarimiz harbiy xizmatda bo'lmagan, lekin zangori ekran orqali harbiylar hayotini juda ham yaxshi tanishsiz. Shunday ekan, shu harakatlarni mashq sharchalari bilan bajarish sizlarda qiyinchilik tug'dirmaydi degan fikrdaman. Shunday ekan, bugungi darsimizdagi sizlarga vazifa mashq sharchalari bilan mashq musiqasiga harakat topish va qo'llarni harakatlantirish bo'ladi. Bugungi darsimiz shulardan iborat.